Snow, lights out. Lights out. Lights out, lights out. Lights out. Я. Спасибо. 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 Thank you. Спасибо, sağ ol. Ждем, екі şeydayda şey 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 şeydayda şey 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 şeydayda şey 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 şeydayda şey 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 Сызым от зажигалка. Hey, baby, осторожно. Hayda yedim. Веселей! Давай, Симоносей! Sol, iki, üç, dört! Dímelo, Yeah! papi. Wow! Ah! Ey, vale, súbelo! Açılış! Son, iki, üç, dört! Dímelo, papi. Oh! Ah! tumba la tumba la tumba la esa loquera. Tumba la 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 tumba la, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Su tanto bombo que te daba, y nadie te compra todo lo que te compraba. Ahora me sobran pilas de nalgas. Si tú estás mal, pon tu tema de Luis Vargas. Conviene. Esa loquera. Túmbala, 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 túmbala. Esa loquera. Túmbala, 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 túmbala. No te túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Dime qué es lo que tú quieres. Si de que te fuiste tengo la casa llena de mujeres. Pero si eso te detiene. Esa loquera. Túmbala, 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 túmbala. Esa loquera. Túmbala, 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 túmbala. Llegó la para. Chimbala de este lado. B1 produciendo. El productor de oro. Baby NC. LL. Yeah. La para record. Charlie la jefa. La que controla Chimbala de este lado. Melvin Flow. Alberto Peralta. Dizler dizler yarışa Modadan moda oluşa Näme giyselerim geliş Gelişi gülürüm şart geçýä Hezilip ýa dolup gaçýa Wagtymyň şatlykdan uçýa Uly kiçi diýmen bize garyşýa Dararek sahna gelişýä Çyralar çal çal çalışýa Gara gözlerim ýaryşýa Hemmesi bile orta üşýä Owadan gözlerim garasy Owadan köýneginiň garasy Her kime gelişe modadan galan not. Estilmayapti. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara. Let's go. Hey! Wala! Hey! Hiç kim gidenok berden. Dansa atýar ädem. Gotorana şo bir oýunum men. Tonama hiç men sogul ýolumdan. Geleşidi güllerimi şat geçýä. Hezilip ýa dolup gaçýa. Wagtymyň şatlykdan uçýa. Uly kiçi diýmen bize garyşýa. Dararek sahna gelişýä. Çyralar çal çal çalışýa. Gara gözlerim ýaryşýa. Hemmesi bile orta üşýä. Owadan gözlerim garasy. Owadan köýneginiň garasy. Her kime gelişe modadan galan not. Johnny, la gente está muy loca. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara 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 gara. Ana şoň üçin gara. Son, iki, üç, dört. Bang, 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 bang. Schat, waar gaan we heen? Heen, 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 heen. Nu wil zij mee, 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 mee. Schat, waar gaan we heen? Heen, heen, heen. Niks hangt in de lucht. Nu wil zij mee, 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 mee. Schat, waar gaan we heen? Heen, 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 heen. Nu wil Wil ze mee, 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 mee. Schat, waar gaan we heen, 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 heen? Let's go! Mi música te causa movimiento involuntario. De lunes a domingo se vuelve necesario. Y cuando yo me canta, yo ella meneo. Con Warner, Tibo y Tony, ella se Yeah, menea, menea. Maduro bellaquea. Menea, menea. Maduro bellaquea. Ella quiere lento, ella quiere lento. Lento, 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 lento. Y dame roce, roce. Tra, tra, vamos a montarla. Tra, tra, vamos a montarla. Tra, tra, vamos a montarla. Roce. Show! Mi música te causa movimiento involuntario. De lunes a domingo se vuelve necesario. Y cuando yo me canta, yo ella meneo. Con Warner, Tibo y Tony, ella se va pa' que la vean. Menea, menea. Maduro bellaquea. Menea, menea. Maduro bellaquea. Ella quiere lento, ella quiere lento. Lento, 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 lento. Aquí se va a armar un desorden. Ah. Show! 2, 3, 4! Qani qizlarimiz uchun. Wow! Let's do it faster. Kelgan mehmonlar uchun bo'ladi. Ina qomat, ina bo'y, ina bazm, ina to'y. Ina qomat, ina bo'y, ina bazm, ina to'y. Ko'z oldimda mo'jiza, ko'z oldimda mo'jiza. Ne bala bu, ne bala bu, ne deyem bu xushro'y. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Alalay lalay, ratalalalay lalay. Murundiq otasining do'stlari uchun. Qani Murundiq otasining? Ikrom uchun bo'ladi. Qani marhamat. Arvaçı meni dayım, qizlarim manga qoyim. Arvaçı meni dayım, ey, qizlarim manga qoyim. Bir qizini bermasa. Qara cücüne canım, sici sözüne canım. Qara cücüne canım, ey, sici sözüne canım. Yürekim oynaqlıydı, yürekim oynaqlıydı, ey. Şunu görgen zamanım, kızını görgen zamanım, ey. Alalay lalay, ratalalay lalay. Alalay lalay, ratalalay lalay. Aha aha ah hey, vaha vaha vah hey. Aha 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 kishkek, vaha vaha vah hey. Samovarda qaynataman choyini, Nazloy bilan seni yotgan joyini. Ey samovarda qaynataman choyini, Nazloy bilan seni yotgan joyini. Chizgan chizig'imdan bir adım chiqsin, chaqiraman ishi qara doyini. Alagiz boy boy, qaragiz boy boy, alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Alagiz boy boy, qaragiz boy boy, alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Samolyotni ullusini mingaysan, Düğmelere altın kestim giygaysan. Samolyotni sarasini mingaysan, Sadaflari tilla kostum kiygaysan. Maqsadlari meni o'ldirmoq yoqmoq, O'zimdan boshqadan haz ko'rmagaysan. Alagiz boy boy, qaragiz boy boy, Alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Alagiz boy boy, qaragiz boy boy, Alagiz gel beri ey, qaragiz gel beri. Ey düsür düsür qadamına, Yolda tikan girmagay. Yüzü qattı bəndələrni sana yüzü demagay. Mana bergan va'dalarni boshqalara bermagay. Ala güz boy boy, qara güz boy boy, Ala güz gel berda, qara güz gel beri. Ala güz boy boy, qara güz boy boy, Ala güz gel berda, qara güz gel beri. My DJ live in the Qaralar uchun qaralar bormi? Son. Yey. Shaba. My DJ live in the Play, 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 play. Play, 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 play. Lo. Play, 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 Murundiq otaning do'stlari Umid qara uchun bo'ladi. Kelin kuyovlarimizga bir qarsak bo'lsin. Rahmat. To'yimiz davom etadi. Baxtli, saodatli bo'lsin yoshlarimiz. O'ynaganlar muammosini deymiz. Endi navbatni davra ko'rka ko'rk, chiroyga esa chiroy qo'shadigan. Qorigar opalar pishirgani yigitlar shampan vinasini ochamiz. Jo'rabek Qilich videosida ajoyibgina kuy qo'shiqlari ovozi bilan ichimlik tortini kesib, bir-biringizga yedirib ulashib qo'yasiz. Fotosuratni endi ozgina to'xtatib turamiz. Shirinlik tortini kestiramiz. Do'stlar, поддержка qilib turasiz. Öz sevdiğime, öz kısmetime kavuşmak için çok savaştım, çok değiştim, yadımda demiştim. Ben bugünü gözledim sana göre. Sevmedim ki senden önce, seni tanıdığım illere gelince. Uyandı hislerim ince ince, yaşadım seni göre, sevdim seni göre. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem, kışında karında güller göre. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem, kışında karında güller göre. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Öz sevdiğime, öz kısmetime kavuşmak için çok savaştım, çok değiştim, yadımda demiştim. Ben bugünü gözledim sana göre. Sevmedim ki senden önce, seni tanıdığım ellere gelince. Uyandı hislerim ince ince, yaşadım sana göre, sevdim sana göre. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem, kışında karında güller göre. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem, kışında karında güller göre. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Acısını çekerem, kışında karında güller göre. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem, kışında karında güller göre. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Salomat bo'ling. Ila hayotingiz mana shunday tortida ham shirin, shampan vinasida ham jo'shqin bo'lsin deymiz. Qo'shiloq kelin kuylarimiz shirinlik tortini kesib hamda shampan vinasini ochib borgan bo'lsa, davramizga taklif qilamiz. Har qanday bazm, Har qanday to'y bevosita yaqinlar, ota-onalar ishtirok sotmaydi. Davramizga kelin kuyovlarimizni Davlatyorini hamda Odilbekni ikkala kuyovtirini shungacha ulg'aytirgani, kamolga keltirgani, o'z yemay yedirgani, kiymay kiydirgani, shundan kunlargacha orzu havas niyatlar ila boqqan insonlarni davramizga taklif qilamiz. Barcha Matyakupovlar oilasi, Bahodir akamiz, O'lbolsin onamiz, barcha yaqinlari, akalari, ukalari, opalari, singillari, ammalari, xolalari, doyilari, jiyanlari, bolalari, barcha yaqinlari, bugundan e'tiboran ikkala farzandi bo'layotganlari, qo'shaloq, mo'rinliq ota-onalari davramizga tushasiz. Qo'shnijonlari bormisiz? Dayxonskiy eloti. Qo'shnilar-u, keling sizlar ham. Har bir ota-ona farzand ulg'aytirib kamolga keltirar ekanki, o'zi yemay yedirar ekani, kiymay kiydirar ekani. Birini kuyovtira, birini esa kelin unvoniga munosib qilgach, har bir ota-ona o'zlari qaragan chog'ida farzandlaridan nima istar ekani, nima talab qilar ekani. Boylik, mansab, hashamatli joy yoki biron bir mashina emas, aksincha bolam, bolam so'ramas mani sendan mol dunyo. Uy ham qurib berma, mayli alomat. Mayli ko'zlarimga bo'lmagil ziyo, yonimda yursang bas, sog' u salomat. Mayli ko'tarmagil meni yelkangda, qalqon ham bo'lmagil yo'qsa malomat. Bir kuni yostiqqa boshim tekkanda, tepamda tursang bas, sog' u salomat. Mana shunday orzu havas niyatlar bilan necha-necha farzandni ulg'aytirgan, kamolga keltirgani, o'z yemay yedirgani, kiymay kiydirgani, tiyan qo'ridan kam bo'lmasin deb o'zini o'qqa cho'qqa urgan u halol mehnatlar bilan bizdek farzandlarning og'ziga osh qilib tutgan insonlari, suyanganimiz, jannatimiz, ota-onalarni bitta guldiroz qarsak bilan o'xshab hurmat qilib qo'yaylik. Salomat bo'ling, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Keling-ku, shunday to'tini bir-biringizga yedirib ko'rgan bo'lsangiz, ota-onangiz yoniga keling, tashrif buyurasiz. Dugonajonlari, kelin podshoning yuzlarini yopamiz. Mo'rindiq ota-onalarning do'stlari ham kelsin. Hammasi bir joyga yig'ilsin, iltimos. Onajon, ona o'rnida onadeksiz. Shu xonadonning eng voliday muhtaram jannati insoni onajon sizsiz. Aya, mana shu ikkala qo'shaloq kelin kuyovlarga chiroyligina tilaklar, orzu-niyatlar bilan bitta chiroyligina baxt tilab boring. Rahmat. Bahodir, ulug' uka, Bahodir uka. Boshlagan to'ylaring qutli bo'lsin, 2 yosh baxtli bo'lsin. Xudoyim shularning baxtini, taxtini suyanib, aqtiq cho'qlarni yetavermak nasib etgay. Mana Adilbek bolam bilan Davlatyor bolam baxtli bo'lsin. Qo'sha qartayinglar qo'shqanlaringiz bilan. O'ni o'singlar Xudoyim. Otangizdek, enangizdek qahramon ona, qahramon ota bo'lib yetishinglar. Xudoyim shularning baxtini suyanib, ota-enangiz oldida soyurgaysizlar. Xizmatlaringiz buyurg'ay Xudoyim. Endigi yil 50 to'ylarına kelib o'tirmoq nasib etgay. Hammangizga da Xudoyim shu to'ylar nasib etsin. Baxtli bo'linglar. Davlatyor Atik, to'ylaringiz qutli bo'lsin. Xudoyim ota-enangga, Bahodirga ul bo'lsin, xizmatlaringiz buyurg'ay, o'zi bir tiriklar buyurg'ay. Kelinlarim Majnun tolday egilib, Yüzümdek saya verip, Xudayım özlerinden köveyip, Xudayım niyetine yetkeyler. Baxtlı olğaylar. Bahadır ul olsun. Toylarınız kutlu olsun. Xudayım şu kelinler hizmeti buyursun. Həmişə Xudayım həmmənizi şunday toylarga yetiriversin. Baxtlı olsun balalarımız. Hürmetli aqtıqlarım, baxtlı, dövlətli olun. Xudayım öbürlü, çibirli olup, çoğuluk görüp oturğayımız həmməmizəm. Bahadır, kelinler kutlu olsun. Xizmeti buyurup, oynap küleversin. Həmmənizi qoşa toylarga yetirgey. Baxtlı, dövlətli bolğaysızlar. Mına sazanda yigitlerimizin hem 4 tamana kesin avazları. Baxtlı olun. Rahmat deymiz, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Akajon, keling. Siz ham o'z navbatingizda chiroyligina tilaklar, orzu-niyatlar bitta bildirib qo'ying. Xo'pmi? Armiyada yurgan farzandlaringiz nomidan ham bitta tabriklab yuborasiz. Bahadır ağa, o'zincha cheche kelinlar xizmati yursin, Xudoyim. Ava, uzog'ini Xudoyim. Ava. Davlatyar, bolam. Ava. Kelinlar xizmati yursin. Qo'shangiz bilan qo'sha qaringlar. Jon sog'liqda Xudoyim. Ava. Ava. Aqtılarning zatlarını ko'rgaysizlar Xudoyim, xizmatlarini ko'rib Xudoyim nasib etgandan Allohjon. Baxtli bo'linglar baringiz ham. Adilbek, balam, baxtli bo'linglar. Xudoyim, qo'shqangiz bilan qo'sha qaring baringiz ham. Akajon, katta murundiq ota unvon muborak bo'lsin. O'g'il qizlar muborak bo'lsin. Xizmatni bersin. Murundiq onasi qani kattasi? Ha, keling axir. Nega otajonning o'zini tug'ib qo'ygandek bir o'zini chiqardingiz? Onajoni, murundiq unvon muborak bo'lsin, xizmatni bersin. Shunday bir-birdan shunday shakar farzandli o'g'il qizli bo'libsiz. Inshaalloh xizmatingizda bo'lsin. Amma to'ylar qutlu olsun, Bahadır checha xizmatlari buyursin Xudoyim hammangizga, hammamizga. Davlatyar bolam, Muhayyo qizim, baxtli o'g'aysizlar Xudoyim. Adilbek, Maftuna baxtli o'g'aysizlar bolalarim sizlar ham. Armiyada Nodirbek, Ulug'bek bolalarimni otidan ham tabriklayman. Odilbek hamda Maftunaxonning murundiqlari ham kelsin. Kichik murundiq ota-onasi. O'g'il qizlar muborak bo'lsin. O'zlaringiz yosh bo'lishiga qaramasdan, bo'yingiz baribir o'g'illi qizli bo'libsiz-a. Unvonlar muborak, xizmatlari bersin. Assalomu alaykum hammaga. Jorlardan ham buyursin. Ata ena birinchi yurtda xizmati buyursin hammangizga. Xuddi aka. Ha, mana Xuddi aka. Xizmati buyurg'ay. Rahmat. Hammamizga xizmati buyursin. Rahmat. Bir minut bağla bir minut. O atashkalar qalay? Salomatlikmi? Yaxshimi jo'ra? Ikkoving atashkami? Atashkami ikkovingiz ham? Ikkovimiz qo'sha. A, o'yla birovimiz o'ynamasmi ikki bolani? Ey, nima qilamiz? Bo'lashib olamiz o'zi. Bo'lashib olsam-mi? Aytib. Baxtli olsun bağlarım deyiversene. Rahmat. Sas etsen o axırı. Bo'ldi, bo'ldi. Adaş, baxtli ol, Davlatyar. O Davlatyar, arkana qarab turma. O baxtli ol. Gorkan aytacağım, uyalib turtman da yaxshi. Bana aytdim var. Bar, baxtli olsun. A, baxtli olinglar, Davlatyar. Balam diye. Sana adını baxt tilayman. Balam diye. Adilbek. Balam diye o. O balam demeyde bir xilda. Ya, Bo'yi balam men deysan bilan olsun. Baxtli olinglar. Onda jo'ram dey, balam demay. To'xta, söz növbətini Firuzga veremiz. Davlatyar, ukam Adilbek baxtli bo'linglar. Ukam Davlatyar baxtli bo'l. Muhay bilan qo'sha qatta yurgaysan. Davlatyar ukam baxtli bo'l. Adilbek ukam, Maftuna qizim Bir umrga baxtli bo'lg'aysizlar. Murundiq onasi, штрафной bo'ldingiz-u. Nega sizni ona deb qo'ydi bilasizmi? Ukangiz emas, endi o'g'lingiz, qizingiz. Штрафной o'zing. Peshinda peshinda ko'rinmadingiz, endi bitta штрафной ham uzarsiz. Opajoni, murundiq onasi, bolam, qizim deb bitta gapirib yuboring. Adilbek bolam, Maftuna qizim, bir umrga baxtli bo'linglar. Endi bundan buyog'iga faqat o'g'lim, qizim deb o'rgandingiz, ko'rdingizmi? Marhamat. Feruz qizlaring baxtli yursin, baxtli bo'lsinlar. Feruz, Ikram qizingizning xizmati buyursin. Mana shu yerda gapirganlar iltimos ozgina chekkaroq turing, kabelimiz yetmaydi. Mana shu gapirmaganlar kelsin shu yerga. Shu. Keling iltimos. Gapirmaganlar shu. Marhamat. Feruz, Ikram baxtli bo'lsin qizim. Feruz, Ikram xizmati buyursin, baxtli bo'lsin 2 yoshda. Voy, topdim, topdim, topdim. Ikram, jo'ra atasha bo'libsan. Ey, Ikram, atasha bo'libsan. Ko'zing ani jo'ra. Ha. Birovmi? O, o'g'indan bo'g'ay. Молодец, jo'ra. Xuddi akadan ham biroz olib qo'yamizmi ya? Jo'ra bo'ladi. Ata bo'libsan, baxtli bo'linglar sizlar ham. Hammamiz qo'sha qarayib, hamisha baxtli bo'linglar. Baxtli bo'linglar. Mikrofonni og'zingga ol. Yaqinroq, tez yaqinga kelib qo'y. Jo'ra. O'g'lim xizmati yursin. Uni o'zim aytaman-da, baxtli bo'g'ayday. Baxtli. Ikram. Jo'rambay. Ta murundiq qizlaring qutlu bo'lsin. Xizmati buyursin. Hammadan shunday yaxshi kunlarga yetirsin Xudoyim. Murundiq qizlarga yetirsin. Baxtli bo'linglar. Hamma shunday yaxshi kunlar, to'ylarda yaxshi kunlarda o'tirmoq nasib etsin. Baxtli bo'linglar, qo'sha to'y baxtli bo'linglar. Davlatyor. Bilasan-ku, baxtli. Sayra opa, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'shaloq kelin muborak bo'lsin, xizmati bersin. Ulus Bahodir, to'ylaringiz qutlu bo'lsin. To'ylaringiz qutlu bo'lsin. Davlatyor bolam bilan Adilbek bolam ikkingiz ham baxtli bo'ling. Xudoyim ota-onalaringiz ham xizmatlaringiz buyurg'ay. Baxtli bo'ling. Adashmasam Ko'kchagali xalasi, ha? Xalasi Mahmud biychi. Voy voy. Ulus Bahodir, Xudoyim qo'sha kelinlarning xizmatlarini ko'rgaysizlar. Xudoyim rahatini ko'rgaysizlar. Endi topqaran shunday yaxshi kunlarga buyurg'ay, izinda soldatlarga da erishgay Xudoyim. Baxtli bo'lg'aylar. Davlatyor ukam, Muhayyo kelinim baxtli bo'lsin. Adilbek, Mavlida kelinimiz baxtli bo'lsin. Xizmati buyursin. Bahodir aka, O'lbosin ona. Qo'shaloq kelinlari, qaynota, qaynona unvonlari muborak bo'lsin. Illo xizmatlari bersin deymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Sayra opa, yomon ko'rmasangiz ozgina yaqinroq kelsin shular. Keling. Otajoni, onajoni, mana shu farzandlaringizni shunday kunga yetguncha qanday mehnatlar qilmadingiz? Qo'llaringiz qabarib, yuzlaringizga ajin, sochlaringizga esa oqlar tushdi. Barcha qilgan niyatlaringiz, duolaringiz bugun esa ushaldi. Qaynota bo'ldingiz, qaynona bo'ldingiz. Unvonlari, niyatlar muborak bo'lsin. Xizmatlari bersin. Otajoni, tabriklab qo'ying. Yaxshi bolam, Adik bolam, baxtli bo'linglar, Davlatyor bolam, baxtli bo'linglar, avvalo. Yaxshi baxtli bo'linglar. Bolalarim baxtli bo'linglar. Kular yuzingiz solmasin, hech qachon budramanglar. Iloyim hamisha yurgan yo'llaringiz haq bo'lsin. Yo'ldoshingiz haq bo'lsin. Hamisha kulib o'ynab yuravergaysizlar. Hammaga nasib etgay Xudoyim. Endi mana shu yerda birma-bir nomini tutadigan insonlarim bor. Roza ammasi, Bahodir akamiz, Ulbosin onamiz, Maryam Tursunbika xolalari bormilar? Nomi tutilganlar iltimos bir chetga o'tib tursin. Sizlar uchun kutilmagan sovg'amiz, syurprizimiz bor. Ruhiyaxon, keling. Kutilmagan sovg'alar, syurprizlar kimning nomidan ekan? Ulbosin ona bilarmidingiz? Kimning nomidan mana shu sovg'a? Mana shunda kutilmagan sovg'a, syurpriz hozirlikda Turkiyadagi Dilnozaxon nomidan har biringizga bitta-bittadan sovg'alari, syurprizimiz bor. Shaxsan Ruhiya xonim tarafidan sizlarga yopilib qo'yilajak. Qabul qilib olasiz. Tashakkurnoma tariqasida. Salomat bo'ling. Dadajon, onajon, ammajon, xolajonlari, syurpriz sovg'alar muborak bo'lsin. Ruhiyaxon, Dilnozaxon nomidan bitta tabriklab qo'ying. Amma kelinlarimiz oyoq tushsin. Chicha atta kelinlaringizning oyog'i tushsin. Dilnoza opam atidan podarkamiz. Baxtli bo'lsin. Dilnozning shu chet elda bo'lsa da ota enasini qayg'urib, shunday ota enasining yaxshi kunlarini qiz bolada muyassar etdi. Xudoyim bilan shu qo'sha kelinlar Bahodir bilan Ulbosinga xizmatlari buyursin. Dilnozam Xudoyim hozir 60 yoshimda, payg'ambar yoshimdaman. Nasib etsa Dilnozning qizlarining to'yida, ullarining to'yida o'tirmagan nasib etsin. Ana shu sarpaylar Dilnoz bilan Qidirvoyga dastadan dastada tasha o'tirmoq nasib etsin. Hozir payg'ambar yoshimdaman. Dilnozga da agar videoda ko'rsa, Xudo xolasa, uli qizlarning to'yida da men sarpaylar yopib o'tirmoq nasib etgay. Aytganingiz kelgay deymiz, Xola Pasha. Endi mana shu yerda shaxsan Dilnozaxon nomidan kelin kuyovlarimiz uchun ham ajoyibgina oltin uzuklar, oltin sepchkalar ham bor ekan. Syurpriz sovg'a bu. Muborak bo'lsin. Onajon, shuning bilan birgalikda hali to'yda bo'lmagan birinchi bora aytiradigan kuy qo'shiqlari shaxsan Dilnozaxon nomidan Jo'rabek Qilichov ijrosida ajoyibgina kuy qo'shiqlarimiz ham bor. U ham albatta syurpriz sovg'a. Shaxsan Dilnozaxon tarafidan. Murunug'ot ota-onasi uzuklarni topshirasiz hamda Dilnozaxon nomidan syurpriz sovg'alarimizni ham berib qo'yasiz. Shaxsan syurpriz sovg'a kuy qo'shiqlar bilan. Bunaqasi hali bo'lmagan. Ko'hnargashda birinchi bora. Onajon o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish qo'yimda. Dasta dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Ey dasta dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul teray. Ey salomat bo'linglar. Qarsak chalganlarning ota-onasi 1000 yil umr ko'rsin ilohim. Baxtli, saodatli bo'lsin yoshlarimiz, to'ylar muborak bo'lsin. Endi shu yerda kuyovto'ramizning do'stlari bor. Elektriklar uchun bo'ladi. Marhamat, davraga talik qilamiz. Sizlarning talablaringizga binoan malohat. Ketdik. Gözüm zülfü zerde hayallerden, saçları emberdir şemallerden. İkki yüzü kızargan uyalganda, yürekkine mazarlardan. Ariqning bo'yida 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 maysalar ochildi malolning uyida. Kecha rosa o'ynabmiz izzatning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat, yuragimning davosi ey malohat, malohat. Sen bittasan daraxtda olmasan, shom desam olovsan, boshimga balosan, nechun uyalmay sindirding uni uyalmay. Ariqning bo'yida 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 maysalar ochildi malolning uyida. Kecha rosa o'ynabmiz izzatning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat, yuragimning davosi ey malohat, malohat. Malohat, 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 ko'zlarimni qarosi ey malohat, malohat. Kuyovto'raning do'stlari bormi? Qani? Kuyovto'ralarning do'stlari. Kuyovto'ralarni davraga olamiz. O, to'xtab turing, to'xtab turing. Qichiravermay turing, iltimos. Kuyovto'rani davraga olamiz. Axir uylanding jo'ra degan qo'shiq aytib beramiz. Qani kuyovto'rani davraga olamiz. Marhamat. Bugun baxt to'la uying, uylanding yura yura. Endi yoningda yoring, bo'ydoqli xayr jo'ra. Atrof to'la sanamlar, voh ko'zlar qolar kuya. Endi yoningda yoring, bo'ydoqli xayr jo'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli Ko'chaga botish yo'q, tunda uyga qaytish yo'q. Ko'cha kuyda daytish yo'q, bo'ydoqli xayr jo'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Eh, jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Eh, jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bugun sen kuyov to'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Eh, jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Eh, jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bugun sen kuyov to'ra. Jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bo'ydoqli xayr jo'ra. Eh, jo'ra jo'ra, jo'ra jo'ra, bugun sen kuyov to'ra. Vurulmuşam bir Allah'ın belasına, bile bile koyur beni yana yana. Hamdola ki ikimizi yaradana, rehmin gelmiyor bir ananın balasına. Botir uchun bo'ladi. Vurulmuşam bir Allah'ın belasına, bile bile koyur beni yana yana. Hamdola ki ikimizi yaradana, rehmin gelmiyor bir ananın balasına. Kara gözü yüreğimi yaraladı, saçlarımı elleriyle daraladı. Sevdim onu milyonların arasından, ama beni yada salıp aramadı. Kara gözü yüreğimi Armiya safida yurgan ukalari tabriklamoqda. Kuyov to'ralarimizni armiyada yurgan ukalari. Alo. Alo. Ha. Azerbaycan davlati to'ylar bilan tabriklamayotganlar bilan safaringlar. Dunyoda eng yaxshi orzu-niyatlarim sizlarga bo'lsin bilan. Alo. Bir qarsak bo'lsin ukasiga. Odilbekning do'sti Og'abek tabriklamoqda. Marhamat. Rik, jo'ra, baxtli bo'l. Bilan qo'sha qalqinglar. Endigi nasib etsa shu 5 to'lani o'tirmoq nasib etsa jo'ram. Ota-onalar xizmati yursin. Baxtli bo'lsin. Do'stiga bir qarsak bo'lsin. Marhamat. Odilbekning talablariga binoan bo'ladi ushbu qo'shiqlarimiz. Qani ketdik birgalikda. Davom etamiz. live in the My DJ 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 live in the Her yerim kolpa, bir sürü yılan. Her lafa kansak halimiz duman. Sevmez sorsan hiçbiri yalan. Ama 10 laftan 11'i yalan. Hepsi de yalan, yalan, yalan. Hadi gülüm bırak falan filan. İşin gücün yala, yala, yala. Yeme bizi bırak falan filan. Hayatta sevmem gıybet yalan. Çözerim rahat ol bir lafıma bakar. Aşk arar herkes yok aldatan. Dış görünüş bizde hep ikinci plan. İç güzellik meselesi peki ne bu çaba? Saç baş makyaj markalar filan. Halı sahada herkes Zinedine Zidane. Atıp tutmak serbest aleyküm selam. Aga ne bu hava sexy motherfucker. Kolda sahte role üstü yalan siyaga. Konuşurken görsen sanki Rockefeller. Hayalleri Paris hayat Venezuela. Her yerim kolpa bir sürü yılan. Her lafa kansak halimiz duman. Sevmez sorsan hiçbiri yalan. Ama 10 laftan 11'i yalan. Hepsi de yalan, yalan, yalan. Hadi gülüm bırak falan filan. İşin gücün yala, yala, yala. Yeme bizi bırak falan filan. Heyhat. Düşersek bir gün yine dara. Yalanın dolanın yine beni bin para. Heyhat. Niye yüzümüze gülen çeviriyor arkamızdan bir sürü numara. Heyhat. Söz veriyor, günü geliyor. Aç mezdekeyi nasıl kıvırıyor. Ölüme gider ama reo. Sorsan ondan u çekiyor. Onlar Edison, ben Nikola Tesla. Kariyerim sokaklarda kuru sıkı gangsta. Aga post Melvin için bir mahsuru yoksa. Man I feel just like a rockstar. Her yerim kolpa bir sürü yılan. Her lafa kansak halimiz duman. Sevmez sorsan hiçbiri yalan. Ama 10 laftan 11'i yalan. Hepsi de yalan, yalan, yalan. Hadi gülüm bırak falan filan. İşin gücün yala, yala, yala. Yeme bizi bırak falan filan. Hayatta sevmem gıybet yalan. Çözerim rahat ol bir lafıma bakar. Aşk arar herkes yok aldatan. Dış görünüş bizde hep ikinci plan. İç güzellik meselesi peki ne bu çaba? Saç baş makyaj markalar filan. Halı sahada herkes Hepsi motherfucker. Kolda sahte rolü, üstü yalan siyaga. Konuşurken görsen sanki Rockefeller. Hayalleri Paris, hayat Venezuela. Hepsi de yalan, yalan, yalan. Hadi gülüm bırak falan filan. İşin gücün yala, yala, yala. Yeme bizi bırak falan filan. Hadi gel, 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 gel. İçimde şimdi gele sen, sen. Yanımda Sabine de ben, ben. Dans edişi saçma leçe. Hadi gel, hadi gel, gel. İçimde şimdi gele sen, sen. Yanımdaki Sabine de ben, ben. Dans edişi alcereye sen. Sana konum atacağım. İçimize gel sen kafadan aç. Oturmana al gel kelle salacağım. Bunun son kutuman senin aklın alacak. Sepeleye geyip hadi sağa sola seç. Taşı bana boştan sevdiğin gure. Seret el kelle bulonya ayna ödüm. Seret taşın dolu şagal tanshana möcek gerek. Boş hayat, boş gün geçti, boş kelle. Hoş söz seçti, marakano, gureleşmi. Bitti yaktı bitti gitti eti başı. Ekelim o, içelim o, uçalım o, öçelim o. Atıp yakıp öçüp yanıp bitelim o. İçimde şimdi gele yeterli ho. Hadi gel, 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 gel. İçimde şimdi gele sen, sen. Yanımda Sabine de ben, ben. Dans edişi saçma leçe. Hadi gel, hadi gel, gel. İçimde şimdi gele sen, sen. Yanımdaki Sabine de ben, ben. Dans edişi alcereye çek. Ezizim gelmişsin, eziz. Bo'linglar. Shuning bilan akalarimizning ruxsatlari bilan kelin kuyovlarimizga ruxsat berib qo'yamiz. Baxtli, saodatli bo'lsin, to'ylari muborak bo'lsin. Qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz. Rahmat! Uydami? Uyga, uyga. Hey, zo'r uyga.